yerda dinozavrlardan oldin qanday hayvonlar paydo bo'lgan million yillar oldin yerda ulkan kaltakesaklar dinozavrlar yashashgan dinozavr so'zi yunoncha bo'lib kuchli dahshatli og'ir vaznli kaltakesak ma'nosini beradi biroq ko'pgina olimlar bu istiloh unchalik to'g'ri emas degan fikr bildirishadi chunki bahaybat kaltakesaklardan tashqari ot quyon hatto qo'shoyoqday keladigan o'lchamdagi dinozavr qoldiqlari topilgan uzoq yillar dinozavrlar sayyoramizda yashagan eng birinchi hayvonlar deb hisoblab kelinadi bu haqiqatga uncha to'g'ri kelmaydi yangi zelandiyada hozir ham ilk kaltakesak protozavrlarning yakka yagona vakili tashqi qiyofasi dinozavrlarga qadar o'n millionlab yil burun yashagan hayvonlarning tashqi qiyofasini saqlab qolgan gatteri yashaydi bizga yaxshi tanish bo'lgan toshbaqalar ikki yuz million yil oldin paydo bo'lgan demak ular ham dinozavrlardan oldin yashagan ustiga ustak üstü, toshbaqalar bu davrda juda oz öz o'zgargan qurbaqalarning ham ko'plab turini dinozavrlarning zamondoshi deb sanashadi baliqlarning bir talay turlari masalan akulalar skatlar ilon baliqlar bakra baliqlar ham sayyoramizga dinozavrlar xo'jayinlik qilgunga qadar paydo bo'lgan asrimiz boshlarida indoneziyaning Komodo orolida uzunligi 3 metrdan ziyod ulkan ajdaholar kalta kesaklar yashagani aniqlangan ayrimlarniki ba'zi ma'lumotlarga qaraganda 4-5 metrga yetgan hind okeanidagi kamor orollari yaqinida shakila baliq selokantani topishganki uni 100 million yil oldin nobud bo'lgan deb hisoblashadi